dostlar, Matrisa kanalı hoş geldiniz dostlar. Bugün sizler bilan mana shu kanallarda turgan Chilla Upauk, endi o'zbekcha millicha dehqoncha aytganda mana shu o'rgamchik odamni o'yini bor ekan, karuchi mana shuni Play Marketdan ko'rib qoldim. Shuni o'yini mazza qilib nimadirlar qilishga harakat qilamiz. Endi to'g'risini aytsam, men qana o'ynashni bilmayman, 40 sak nimata kalla bilan tushdim. Karuchi mana shu o'yinni o'ynaymiz. Dostlar, menimcha cho'ta grafikasi yaxshi bo'lyapti. Nimadirlar o'kita. Karuchi, videomiz boshlashdan oldin aytib qo'yay. Kanalimizga obuna bo'lib, obuna bo'lmaganlar bo'lsa va hatto mana shu videomizga like bosib, fikrlaringizni kommentariyamiz yozib qoldirishni unutmang. Bo'lmasam biz sekin doimga yig'ilishda boshlaymiz. Go go. Qaraylar, lekin grafikani aytsam, grafikani vabshe itvatcha qipti. Cho'ta o'yin nimaga o'xshabdi endi buni ko'ramiz. Men hozir kirib turib, o'zi 30 sekundda o'ynamadim, lekin 48 marta kallamni yig'ilib chiqib, men bu yerga karuchi kala o'rganyapman. Bunday kelib turib, menda bossa voy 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 voy. Akala men hal o'rganamlar. Ha, chiqishib akala men yerga tushib oldik. Xo'p. Voy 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 voy, moshni otilsa bo'ladimi? Acha! Ye, bo'lmadi-yu. Uzr, uzr, uzr. Buni bossa nima bo'ladi o'zi? Tol! Acha, ursa bo'ladimi? Vau, o'lgimcha ursa bo'lar ekan. Karuchi, men mana buni ja o'rgana olmayapman-da, qana bosib turarmikan buni, nima qilarkan o'zi? Hop, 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 hop. Karuchi, men bu odam tepsak bo'ladimi? Vacha! Vacha! Wow, qayta yibyapsan, shoptoli. Ye? Va uchib turgan shtabadamga yiqilib tushdi. Tamom. Va sotizam protezmi deyman, uchib ketgandek bo'ldi-da. Ye, bu telefonmi bu? Wow! Kiyap yo'q akala, biz rasmga olibdi. Tog'a, men bunda turganimni oling. Oling tog'a, internetga qo'yasiz. Endi men o'tiram. Oling tog'a, oling. Vau, kele ko'rasizlar, muxlislar ko'pda meni. Xo'p, davom etamiz. Biz buyuk ishlar kitobdi. Olg'a! Voy! Men hali uchishni bilmayapman. Acha! Voy! Buni karuchi bosib turyapti, lekin bosib tursam ham o'xshamayapti-da. Ha, bo'ldi, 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 shundim. Akalar, salpal shundim, opalar, singillar, xolalar, tog'lar, buvlar, o'tib ketgan momolarim. Xo'p, ne bosib turlar ekan? Vacha. Yaxshi. Xo'p, qayerga borish kerak, tog'a? Ha, mana bitta ko'rsatyapti ekan. Vacha. Voy, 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 kallani etdi, kallani. Ichida miya bo'lishi mumkin. Xo'p. Karuchi, bizga qayerga borgin deyapti bu? Turabjon. Bo'ldi, bo'ldi-da, hozir, hozir soya yetib borsam bo'ldi. Qolgan ichib ola emas. Xo'p. Voy, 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 voy. Yaxshi, kirasizlar, kirasizlar, chatiblayapman. O, loy, pastga to'sh, pastga. Hayajonlanma, hayajonlanma. Ukam, oling o'zim borman. Xo'p, bu yoqqa sakraymiz. Yaxshi. Endi senga pastga. Voy! Qaysallanma, ukam, hayajonlanma, oldingda men borman. Yaxshi, yaxshi. Xo'p. Ye, nima bo'ldi? Va ha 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 ha. Akalaring keldi. Baka bitta-bitta ke. Yaxshi, yaxshi. Tog'inga salomat. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hop, xuddi o'zi mana bu bola. Baka, osh toptoni. Aha. Yaxshi. Joyingni kechasam, ishton etsam. Gapir, shoptoli. Ishonali qitiqli o'ldirmay kerak bo'lsa. Baka, loy, oy, shoptoli, qayoqqa chopsan? Vacha. Yaxshi, yaxshi. Hojatga borib kelishdi gap men uchun. Yaxshi. Mana yorib tashadik. Birinchi boshlang'ich zadaniyani vashcha izi qilib tashadik. Yesha bor. Avas chalo. Yaxshi. Hop. Keyingi zadaniya. Aha. Yaxshi. Biz nima qilishimiz kerak ekan? Hop, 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 hop. Voy, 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 voy. Shoptol kallasi bilan yomon tushdi. Hop, buni bosish kerak ekan. Aha. Bu karuchi nimadir maxlab qo'ydi akalar. Opal, singillar. Hop, biz nima qilishimiz kerak ekan, ha? Tanani qaroqchilari. Hozir, hozir, hozir. Karuchi, men bularga kulib qo'yapman hozir. Vacha! Uchib o'tamiz? Yaxshi. Hop, yaxshi, o'tayim, yaxshi. Yaxshi, yana. Tep. Qitil o'ldiraman, kelyapsa bo'ldi, shoptollarni. Aha. Yaxshi. Sochim mahlab taxlab tashadi. Shit, yo'q, shaharda qahramoni. Ya. Xo'p. Xo'p, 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 xo'p. Nima bo'lsamiz? Nima bo'lsamiz?
İç balı olmaz eken. Kere eken koçamız. Hop keyin zatanını götürmüş mü toğa? Bir ömür baytı umar işte. Yok baytı hımaya kıl işte orzu kılardım. Yakşı. Vah biz gana kılarsa bir yerde. Yakşı. Oo. Kayısı birini bastı. Kayısı birini bastı gerek. Başka. Yakşı. Yakşı. Mücellep dur otamıza gelip karayla. Hop. Toğa. Cehizde durun. Aha. Yakşı. Ya. Ha bunlar bana çık biterken. Böyle böyle şimdi. Çıkılıp. Ha beni canım pick up'a mı yaptım hazır? Ha beni canım kupa. Ha yakşı bizi canımız iyi bu. Bizi canımızı koruyalım. Mutlu mu? Havuzu gel gidiyor. Yakşı. Bu ne yordu ya başı. İzi mi başı. Kıskım yapın. Hiç bulan kıskım yapın. Endi açılam ki avazaki kellerimden düşken sizler jantı hiç bulan kıskım yapsız işle. Doğru. 28 metrelik kellerimden düştüm. Hop. Ben bunu basamız. Buluyorum. Nima qilganimni bilmadim-ku, karuchchi nimadir qilib tashadim. Vay, mana Rolls-Royce-mi? Nima edi? Shunaqa mashina bor-a. Bunisi nima? Bunisi Sentra-mi, ha? Aaa! Bu yoqda anav naqa bo'yapti ekan. Qaramay yurgan ekanmiz, ha? Bu yerda keldi. Havas bank kelib keldi. Vau! Bankda uchota bilan naqa qilibdi-ku, ha? Endi har kimni ham ishtahasi bo'lganda men ham o'ylayapman-da. Sekin borib turib pullarni o'zim ham qochib ketsammikan. Hozir, hozir mashinada turib turinglar. Hojat ko'tib kelay. Hoz, hoz. Hisob qo'yamikan. Bu bankdan chiqarsa bo'lmaydimi? Ye. Qodirali, nima bo'lyapti? Nima, xumor sutib oldim nosga? Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yes qilamiz-da. Vacha! Ye, wow, wow, wow. Bayur, bayur, shoptoli. Hop, yaxshi. Ey, men bilan nima yechin? Aha. Vacha! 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 Ye. Bula chota kuchayib ketyapti qiltiriqlar. Hop. Yaxshi. Yana, yana, yana. Yana ozgina. Yaxshi, yaxshi. Ziyashni. Vacha. Betiga o'sha shoptoli betiga. Hop. Aha. Xuddi o'zim sakrab turib tepadi, azamat. Hop. Ye, hop, otmay turing, to'g'ri, men sizga otmayapman-ku. Qoyil qolganim, men bu yerda to'rttalar otib yotibdi, ana shoftol o'lmayapti. Vau, sakrashga qoyil qoldim. Voy. Nima, bu yerdan sakra o'tolmaydimi bu? Hop. Shu. Avzaga loyni shuni qildingiz. Baylab o'ryapsiz. Qo'lingizdan kelsa, qo'yib yuborib o'rganyapsiz. Bo'ldi, bo'ldi, to'g'a, keling. Bir shapaloq qo'lsam o'lasiz. Qarang. Vacha, vacha. Kung fu pandacha kepish bu. Yaxshi, buni ham yordik. Bilasizlar-ku. Avaz yoroq. Avaz tug'ma Spider-Man. Yaxshi. Hop. Yuy, boshqasi kerak emas. Xo'sh, bank eshigini maxlab qo'ydik-a, to'g'rimi? Ha, endi tashqarida bo'lapti ekan. Hindistonning politsiyasiga o'xshab ish tugaganda bo'lamiz akalar. Ungacha nima qilasiz? Avasaga sizlarni bilmadim, bank ko'ramiz. Xo'p. Repetitsiya qilib turaman. Qanday yurish kerakligini. Xo'p, karuchchi. Vaziyat bo'lib qoldi, men bir yerga sakrash kerak. Qani? Qani, qani, qani? O, shoptol, men otmayapman, sakra deyapman. Aha. Yaxshi, Qodirali. Xo'p, teparoq, teparoq, teparoq. Hop. Aha, yaxshi. Bu tepalarga sakrasam bo'lamikan? Qani? Yemeylikka bo'lmaydi. Lekin mazza qo'ynasa bo'lar ekan bor-u. Mana shu o'yin silkasini apesanalarda qoldiraman. Behisolat Play Market'ga o'tirib, bemalol tortib o'ynashlari mumkin. Bu g'ir tekin. Tekindan ham 5 batar kerak bo'lsa, megabayt ham kichinagina. Hop. Avaz aka, vashi, loysiz boring deyaptilar. Bo'ldi, gap yo'q. Sizlar aytgan gaplaring meni o'shanaqa. Xo'p, yuragim deyapman. Xo'p. Qani? Yo'q. Bular kuchayib ketdi-yu. Endi nima qilamiz, jans? Endi qochamiz, tog'a, deydi-yu. Shunaqa qochib ketamiz endi. Xo'p, kelyaptimi? Kelyaptimi? Kelyapti. Xo'p. Bular bilan qo'lashmacha o'ynaymiz, karuchchi, qanday shularing? Tutolmaysan, kel, kel, tutolmaysan, kel, kel. Yaxshi. Hop, tepaga qochib, tepaga. Tepaga, tepaga. Tepaga.
Yaxshi. Avazaga kunimiz sizga qolmasin deyapsizlar, to'g'ri. Agar men suppa qahramon bo'lsam, mana shunaqa hol bo'ladi. Ishon o'ylab. Xo'p. Yaxshi. Yaxshi. Avazaga cho'zvardiz deyapsizlar, bo'ldidan hozirda. Sizlar qahva ichib turinglar, hozir yeyish qilamizda. Bitta-bitta kelaring, o shoptonlar. Ov! Ishtoniga sig'may ketganlar, bayqaralaring, ov, shoptonlar. O'zim boraman menda. Mayli de, mayli de. Ukam. Bor, sip, chichim, o'sin, deb uxlalaring, shoptonlar. Yaxshi. Yaxshi. Men aytib qo'y, 28 yil kunfu bilan shug'ullanganman, 32 yil kurashga borganman, 5 yil boksga borib, travma olib, 28 yil karuchi nima edi? Kumada yotganman. Xo'p. Bo'ldimi? Hal qildimmi? Bir degan dushik qo'qinaman. Vaja! Nigachin bayramlaring bilan. Bitta-bitta kellaring, shoptonlar. Yaxshi, yaxshi. Vau! Jon kam qolapti, jon, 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 jon. Aha, yaxshi. Yaxshi. 14 kel. Şey, ziyashning. Xo'p. 40% nima bo'ldi? Bu deb bo'lsa nima bo'ladi? Network error, network incompatibility. Karuchizda internet ishlamayapti, Avaljon, deyapti. Bilasizlar, tuma inglizman. Vo! Nima edi bu? Nima bu? Gerakil kallami bu? Voy, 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 qoch kerak, qoch, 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 qoch. Voy, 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 voy. Aha, yaxshi. Men shogirdlar bilan urushamanmi? Bu tog' bilan urushamanmi hozir? Tutolmaysan, kel, kel, tutolmaysan, kel, kel. Hayotda bo'lmaydi, ishlolmaydi akalar. Ishonuringlar. Nima qo'nib bo'lmayapti bu yoqqa? Hop. Aha. Qodirali, qo'ymaysanmi shoptolar? Hop. Skanerlab oldik, skanerlab. Hop, karuchi. Qaysi biridan boshlasammikan? U ishtonsizdan boshlasammikan? Davay, davay, davay. Hop. Bitta-bitta kellaring, shoptonlar. Vacha! To'g'ri, go'daz kerasha bilan ursangiz bo'lmaydimi? Shoptonlar. Yaxshi. Hop, sakrab-sakrab turisham, sakrab-sakrab turib. Yaxshi. Kulasizlar, kulasizlar. Maymunni tepam. Nima qaraysiz, shoptonlar? Hop. Aha. Yaxshi kerasizlar, ketiga yomon tepdimi? Voy! Qonnim yomon tepdi, shoptonlar. To'g'a. Va nihoyat birga bir. Bu o'yinda bitta sal minus tomoni, karuchi update'ga to'g'ri bo'lmasa ekanda. Yo, sal masofa saqlasam update'ga to'larmikan? A, yo, yo, to'lmaydi. To'g'ani, to'g'a. To'g'im. Men bu yoqdaman. Chota bu to'g' nosirab aqabaqa o'tyaptimi deyman-da. Nosga bo'lgan ximorim aldab. Bugun nosni juda sog'indim. Sog'inishim bo'lsa-da, yo'q. Bugun nosni juda sog'indim. Nosga bo'lgan ximorim aldab, to'g'a keling. To'g'a. Yaxshi, ko'rlar nima kelib pastdan tepdim. Ye, bu to'g'a meni urishi tep ishlatmasgan, karuchi indamasdan ustimni o'tib ketsa, o'zi pachamim chiqib ketyapti. To'g'a, sal sekinroq yuring. Yaxshi. Hop, qaranglar. Macha! Vay, mana shu tomon yaxshi emas ekanda. Balandga sakrar ekan, lekin sakrab o'ta olmas ekan. Yaxshi, yaxshi. Voy, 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 voy. Qoch, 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 qoch. Yaxshi. Hozir bitta o'sir so'ylaman men. Ishonaveringlar. So'nggi lahzalar zo'r qiyplab qoldim. O'ldimmikin deb o'yladim, ha? Lekin baribir yipladim. Bilasizlar u. Avas yuroq. Avas iplog'ich. Avas. Ha, o'shanaqa. Xo'p. Karuchi mashinasini olamiz. Xo'p, biz qandaydir skin pikini bilan narsa qurol pura olish lozimimiz yo'qmi? Oo, buni ismi nima edi bu? Ye. Bu kino bo'lib ketdi bu yo'q-a. Bu opaning ismi nima edi? Opa yomon va. Voy, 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 voy. Voy, voy, opa, haqiqat. Voy, to, opa urmang. Opa urmang. Voy, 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 ina. Ina. Qoch, shoptonlar, qoch. Qochamiz, qoch, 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 qoch. Hop.
Opa qani? Vau, pastdan kelyapti. Opa meni vabshe zo'rlab tashayapti-yu. Endi nima qilaman? Oldin ana shotillari yo'qmi? Shogirdlari? Avaz aka, vabshe loysiz qizi boladan ham yiyapsiz, deyapsizlar. Endi to'g'risi o'zim endi mendan yomon ekan, yo'q. Qotiraylik. Hop, sekin. Vay, shoptoli kella bilan tushdi. Voy, opa. Voy. Voy, qoch. Qaruvchi opa bilan oddiy sol bo'larmikan yoki qandaydir nimalarda ishlatish kerakmikan? Hop. Yaxshi. Indamasa bu loy shoptoli, maki. Yaxshi. Yo'q, yaxshi emas. Hop. Ozgina jonini shoptoli, erkaksan u. Voy, opa, zo'rlamang opa. Voy. Ko'yapsizlarmi? Opa bilan mardona g'or jangda yeb qo'ydim. Yedimmi? Yedirdimmi? Voy. Ya. Men yedimmi hozir shunda? Nima bo'ldi? Yo, durrang bo'ldim, ha? Yo, yedirmadim aka. Yemadim ham, yedirmadim ham, karochi. Xo'p. Mayli, yarim bo'lsa ham zo'rg'a, zati eplan-ku. Hop. Opa ketdimi? Opa yo'qmi? Opa yo'q-a? Bo'ldi, yaxshi. Hop. Endi biz mana shu tomonga borishimiz kerak ekan. Aha, yaxshi. Hop. Ko'ryapsizlar, bo'lgan voppanmi? Hop. Ye, voy, dengiz uchib ketasan. Mol. Tog'a, to'xtab turing, yetib olay. Hop. Vau! Gap yo'q lekin. Yaxshi. Aha. Bo'l, shoptoli. Davay. Yaxshi. Oting-chi, tog'a, ichida kim bor ekan-a? Yo'q, ichini ochmas ekan. Bo'ldi-da, gap yo'q-da. Suvaysizmi? Vau, mana nima edi? Nima edi ya, bu janob Amerikanmidi? Karochi, qasoskorlar filmida bular mashhur, men ko'rganim esimdan chiqib ketdi. Oxirgi marta qasoskorlarni bilmayman, 28 qanchadir oldin ko'rgan edim-da. Vav, halkmi-da? Tog'a, ismingiz nima edi? Ye, tog'a ketib qoldi. Vav! Voy. Xo'p, aha. To'xtab turing, tog'a, men bittasini urishib olaydi. Yaxshi. Aha. Vav! Dubinkasi zo'r shoptoli. Go'dayni qara, meni go'damni qara. Jizzang bilan bir xil go'dam. Xo'p. Keti yomon tepdim-a. Yaxshi. Vau! Ana bo'ldim endi men, ha? Ismi nima edi? Voy, ana shoptoni do'dirib yurishini qayerlar, ey. Beparosat, sal o'yin tomonroqdan o'tsang, oldimga kelalasan, shoptoli. Men ham shoptoni qaraylar. Kim seni urushga qo'ydi-a? Mayli, o'zim boraman. Shoptol sar 10 metrdan o'tsang o'tarding-ku. O'zim keldim-ku, mana qoyat. Ko'ryapsizlar, bir shapaloqqa yotdi, karochi. Xo'p. Bu shartda ham yordim-a? Kanishni bilasizlar-u. Vav, ustomach tortdi, lekin. Ye, bu nima? Nos supurib o'tkazdim hozir. Wow! Gap yo'q lekin. Yana ozgina o'ynasak, yana birar soatmi, karochi bizga halt ham berishar ekan. Yaxshi, lekin zo'r o'yin ekan-a. Ustuvoch temirmi yoki plastmassami? Hop. Vau. Lekin grafikani vabshe yorib tashabdi-da bor-u. Uzr. Bemalol, behijolat. Karuchi, biz qayerga borishimiz kerak? Yo'q, biz mashinada bo'lib turaylik hozircha. Aha. To'xtab turing. Hop. Yo! Vau! Endi biz uchalamizmi? Vabshe, yorvoribdi lekin boru. O'yin bo'lsang shunaqa, bu unaqa bo'lmasang yo'q, bu deganlardek vabshe yorvoribdi lekin o'yinni qo'y. Biz qayerga ketib turaylik, tog'a? Mana shu tomongami? Hop. Yaxshi. Tanish chehralar-u. Qo'namiz. Aha. Tog'a, qo'ning.
Maça. Kumma sindir kokamın değil mi? Yakşı. Aha. Konuya verin konuya. O yakşı. Uzun bakalım oldu. Hop. Yine bir de zarba. Oz. Kanı. Yine oz yine yine o. Bakara şaptalı. Bine kevetçi kibir basıp etti. Hop. Wow. Kevetçi bugün halkdem olamız mı yok ki? Yetedim ha? Ya lekin o'yinga boshqa gap yo'q. Yana ozgina o'ynaymiz, yana ozgina. Hop. Qayoqda zadana chiqyapti? Bo'ldi-da, hozirda. Hop. Yana bu shaptollar qanday toqqa chiqdi-kina? Tog'ang keldi, tog'ang. Yaxshi. Ye, nima bo'ldi? Macha. Ittan ke u shaptollar. Bilaman. Erkak bo'laylik, tog'ang. Hop. Voy. Ozgina jon qoldi. Voy. Va to keling. Hop. Aha, yana ozgina. Sungil ag'zalarda sal qoluvdi. Sal qolchiga. Hop. Uts, voy, xaltam olamizmi? Xaltam, ha. Hop. Pastga tushamiz aka. Bo'ldi, gap yo'qda. Hop. Senga bo'lgan ximorim aldab suratingga qarab og'undim. Bilsang yurak yonmoqsa qanus. Rasmga tushirganlar bormi? Voy. Hozir abadiy mangu rasmga jonsiga sal qoldi-ya. Hop, bu yoqdan aytdimiz. Bilasizlar, tulakman. Hop. Bu tomonga ko'rsa bu yoqdan aylanamiz. Ko'rmaguncha aylanaveramiz. Hop. Ko'rishmayaptimi? Orqadan bo'lamiz biz. Pasayamiz tog'a, pasaying. Hop. Bilasizlar-u, avas taktika deyishadi. Aqrab turibdimi? Yaxshi, karuchi nima haqida gaplashyaptikini? Menga shunisi qiziq. Hop. Karuchi men taktika o'ylayapman. Hop. Tepadan tushsammikin? Tepadan tushamiz. Yaxshi. Endi nima deydi? Anaqang bilan borish kerak-ku, to'g'rimi? Keldi, bittalab kel, shaptollar. Yaxshi. Aha, qonniga ber, qonniga. Voy. Men bo'tsa yomon bo'lar lekin. Yaxshi, qon. Aha, birinchi mashinani loy yo'q qilamiz. Yaxshi. Vesha, easy yasmi. Men bunda ozgina jon bor. Macha! Vesha yordim. Bilasizlar, bu yorish, bu ish, qonxo'rlik, vaqt yo'qni. Meni chap qo'limdan kelayotgan vazifada emas, karuchi. Qanday shularning o'rtasini olamiz? Xo'p. Endi biz o'rganchi odam bo'lamizmi? Ana, ko'yasizlar, bir degan o'rganchi odam bo'lamanda. Xo'p. Karuchi, endi bizga qayoqdan tirikchilik chiqdi, karuchi? U furgonda nimalar bo'lyaptikan? Vaya! Hop! O'tib ketding, shaptoli. Ha, endi biz anaqachilik qilamizmi endi? Pizza tashiymizmi, shunaqami? Bo'ldi-da, gap yo'q. Hop! Kerak bo'lsa bo'lmagan tashiymiz. Hop. Ha, mana bu, voy, mana shuni eslamayapman, nima edi-ya, shunisimi? Ana emas-a bu, Kapitan Amerika emas-a? Qo'ydi, shuni ham to'g'rimasam ha. Men buni bosdiyapti, kim buni bosdiyapti, kim chiqib ketyapti. Shumi? Tog'ov, minnasiga padarka. Xo'p, endi mana shu tomonga boralar ekan. Yaxshi, tepadan chiq. Ko'rasizlar, bemalol o'zgashtirib yuboribman. Bilasizlar, yo'raman, kerak bo'lsa vertolyotda mana shu yarim soat nuqlansam o'rganib olaman uchdi. Xo'p. Yaxshi. Voy, kalla bilan uchma. O'zi yoshligimda 8 martalab yiqilib tushganman kallam bilan. Xo'p. Bu deyman, bu insoniyatni tugashi, bu hayvonotni boshlanishimi deyman-a, bu tog'a. Uy bu. Bu pitsani men biroy yesam kerak-a. Mayli-da. Xo'p. Endi nima qilishimiz kerak, tog'a? Bizga vahshiyonalik zadana kerak, karuchi, qonxo'rlik. Vishe. Tasir tusir, shitir, shipoq. Voy, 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 voy.
Vay. Kallani ehtiyot qil deyapman, shoptola. Evo, o'zingni emas, o'zingni bos. Ha, karachi düşmanlarmi? Ey, astagfirullah. Vay! Vay. Bopta, adashki popan, tola, uzr. Quloq deyibsan shu gapni. Vacha! Yaxshi. O, teragmiga, balki. Baqat yet. Vay. Kallam yesib oldi karachi. Hop. Hozir qaytaman. Qonim og'rib qoldi. Hazlashdim. Hop. Yaxshi. Tepaga. Baqat yerak. Baqa. Voy. Yana yesib oldi nimanidir. Ha, bunda karachi qaysi urush qaysi tepishida? Hop. Yaxshi. Ko'ryapsizmi tog'a? Siz buni qasini faqat kali o'tgan yollarda ko'rgansiz. Yaxshi. Voy, qoch. Voy. Hozir nima qilsa o'lamanda? Tanalarimni muzeyga chiqib ketdi, qoyli. Mashina gap yo'q lekin. O'yinni grafikasini ham boshqa televizor bir balo battalarni yorib tashabdi lekin. O'yin qilsang, mana shunaqa qilmasang turga qolib ketganlarday. Xo'p, bo'lmasam bugun yetadi deb o'ylayman, lekin videoga ham menimcha yaxshi bo'ldi degan umiddaman. Agar sizlarga ham o'yin va video yoqqan bo'lsa, keyingi qismini chiqaring va shu o'yinni yana o'ynab ko'ring. Yarvar zavaka, avaz aka deb paxta qo'ysalaring, karachi, xudo xolsa keyingi qismlarini ham chiqaraman. Sizlar bilan matrisa bo'ldi, keyingi videolarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsa, rahmat do'stlar.